Suv tekin narxda instrumentlarimiz kelyapti, akalar. Bunaqasi hali bo'lmagan. 5 щёточный шуруповёрт. Mana bu шуруповёрт lar mana keldi. Har xil rangi bor, ko'rishinglar mumkin. Bu Milwaukee rangidagi rang. Mana bu keysiga ham e'tibor beringlar, mana bularga насадка solib qo'ysanglar bo'ladi. Сверло, бур, mana bu yerda шуруповёрт ni haqiqiy 5 щёточный si. Mana uchta funksiyali, ya'ni молоток ham bo'ladi, ya'ni perforator funksiya bu. Voy, mazayu, bu 5 щёточный. Ichida ikkita akkumulyatori bor, qo'lga juda ham удобный. Mebelchi akalar, mana shunaqasini kutayotgandinglar, keldi. 17 dollar. Ichkariga kiramiz, щётка bilan 5 щёточный ni farqini ko'ramiz sizlar bilan. Ko'rishimiz mumkin. Mana qarang. Bu 5 щёточный blok funksiya bor. Mana bu patroni металлический. Mana bu plastmas, bunda ham удар bor. Bu 14 dollar bu щётка, bu 5 щёточный. Shuncha mana bu набор i bilan xohlasanglar, mana 14 dollarga щётка li, xohlasanglar 17 dollar. Ozgina qo'shasizlar, 3 dollarga mana bu удар i bilan металлический 5 щёточный шуруповёрт olasizlar. Qaysi birini olgan bo'lardinglar? 5 щёточный mi yoki bo'lmasam щёточный mi? Fikringlarni pastda qoldiringlar. 17 dollar mana bu 14 dollardan xohlaganinglar kelib olib ketsanglar bo'ladi.